aka, rostdan shunaqa arzon turadimi? Shunaqa arzon bo'lsa o'zim ham bosib yuboraman buni. Dehqon akalarimiz, xullas daraxtga o'tgan paytingizda chuqur ko'lab, lapatkada qo'lingizlar orib, mazul bo'lib, xullas yoqmayotgan bo'lsa, apparat sizlar uchun zo'rni olib kelib qo'yganmiz. Ko'rayotganingiz parma bir. Buni qo'lingizdagi afzalligi menga nima deydigan bo'lsangiz, xuddi shunaqa chuqur ko'layotgan paytingizda 10 soatda qiladigan ishlarni bunda shundoq 2 soatda selib bitirib tashlanglar bo'ladi. Bu parma burimizni 4 xil nasatkasi bo'ladi. Razmerlari keladigan bo'lsa, 100 lik, 150 lik, 200 lik, 300 lik razmerlari bor. Sotayotgan paytingizda bitta motorga bitta nasatka beriladi. Ya'ni o'zingiz kerak liboy razmerni tanlab olasiz. Mabodo menga hamma razmerdagisi kerak deydigan bo'lsangiz, qolganlarni alohida sotib olsangiz ham bo'ladi. Bu parma burimiz benzinda ishlaydi. Benzin bak hajmiga keladigan bo'lsa, 1.2 litrlik hisoblanadi. Ishlayotgan paytda 9200 оборотgacha ishlab beradi. Buni nafaqat dehqon akalarimiz, balki usta akalarimiz ham xarid qilishadi. Ya'ni uzundan uzun zabor o'rnatayotgan paytda xullas stoykalarni o'rnatish uchun ham olishganini ko'rganman. Xullas, xuddi shu parma burimiz kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Elite Stroy do'konida sotuvda bor. Pastda nomer qoldiramiz. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Do'konlarimizni eslatib o'taman. Chinoz shahar Dehqon bozorining yonginasida joylashgan, bemalol kelaverasizlar.